Assalomu alaykum hammaga. Zarafshon Sel obunachilari. Больница miz 3 30 31 xonadonni bugun sotuvga qo'yamiz. Xonadonimiz 3 xonadan iborat, 4-qavatda joylashgan. Xonadonimiz remont qilingan. 2-3 yil oldin mana bunaqa gilam, mebellari qoladi. Xonadonimiz katta xonalari ko'rishinglar mumkin. Bu yoqda ham gilamlari bor. Akfa eshik, akfa deraza, hamma narsa qilingan. Лестница ni oldida, галёрка domimizni лестница ni oldida joylashgan. 4-qavatdan. Xonadonimiz narxini 369 millionga bemalol baraka qilishinglar mumkin. Bu yoqda кухня lari, mebellari bor, tashlab ketiladi. Gaz, hamma narsasi bor. Прихожка lari remontlar qilingan. Yaxshi eshiklar qo'yilgan. Стиралка lari bor. Bu yoqda санузел lari alohida. Bemalol kelib egalari bilan baraka qilishinglar mumkin. Hojatxonalari, kafellari oddiy terilgan. Bu 3-xonamiz. Ko'rishinglar mumkin. 4-qavatdan галёрка dan uy so'raganlar uchun 369 millionga naqd va ipoteka ko'rinishida xarid qilishingiz mumkin. Ipoteka xizmatimiz ham mavjud. Zarafshon Sel obunachilari uchun 3 xonalik uyimiz.